Please. Voy, muncha chang e. Hammaga bonjour, ça va, nana? Voy, qizim keldi. Yaxshi keldingmi, qizim? Onani kim? Kelin bu. Ona, xizmatkormi o'ylabman. Zamonaviy tilda kelin deyiladi-da. Hamma joy chang bo'lib ketibdi. Burnimga virus tushibdi. Nimalar olib kelding, qizim? Italiyadan qimmat kiymalardan olib keldim, oyijon. Ko'rsatchi. Da. Oyijon, bitta topdim, qimmatga oldim. Shuni qimmatga oldingmi? Nimaga xursand bo'lmayapsiz? Yur bu yoqqa. Mana bu sen olib kelgan idish, a? Mana uni kelinang olib kelgan idish. Ikkalasi bir xil. Voy, Bo'lmagan, qayerdan olib keldin? Bagima 002 dan. Shunaqami, kelin? Shunaqa. Nurafshon ko'chada joylashgan. Ey, 12 talik bagimachi atigi 99 dollar. Yuribsizda chet elda qimmatiga olib, o'zimizda suv tekin. Qani, qizim, ol. Voy, issiqqa yemayman bu ovqatni. Tez sovutib keling, kelin. Apting sovuq tiqilib. Mana sovigan ovqat. Man sovuq ovqat yemayman, свежий yeyman. Menga qara, yeysan. O'zing kimni yasab olding? U yoqqa borib kelganingga 3 kun bo'ldimi, yo'qmi? Xizmatkor, xizmatkor deysan. Menga qara, u yoqda qimirlagan narsani og'zingga tiqqansan-ku. Mana uni ko'zingga surtib surtib yesang nima qiladi? Yeb ha? Yeysan, tushundingmi? Yeyman, o'zi yeyman. Yomon yedim lekin.